فارس، تاجیک شایره و متفکیره ابوالقاسم فردوسی شاهنامه اثر بلن معلوم و مشهوردر. اونین بو اثر جهان ادبیات دردانلردن برسنالده. ایران و ارتا آسیا خلقلرنی قریب 4000 یلیک تاریخ یکسک مخارت بلن قلمگه آلنگن شاهنامه استده فردوسی 30 یلدن آرتق میخنت قلگن. Dünyada büyük insanlar ko, büyük adiblar ham ko. Lekin dünyavi itiraflarga sazovor bo'lgan zamonlardan, makonlardan tashqariga juda bemalol chiqib, juda qadimgi eski zamonlarda yashab o'tgan bo'lishiga qaramasdan, bizni zamonlarimizgacha ham butun obro'sini, shohratini, shukuhini pasaytirmasdan yetib kelganlar albatta sanoqlar. Deylik o'sha Dante haqida, Sofokl haqida shunday deyish mumkin. Bu deylik shu Yevropa, Amerika, boshqa qit'alardagi ijodkorlar haqida shunday deyish mumkin. Bizni baxtimizga mana bu sanoqni to'ldiradiganlar bizni yurtimizda, bizni hududimizda nihoyatda ko'p. Deylikki o'sha Ibn Sino, Beruniy, Firdavsiy, Rudakiy, Alisher Navoiy, Yusuf Xos Hojib, Mahmud Qoshg'ariy bu sanoqni tan davom ettirish mumkin. Odamni ko'ngliga huzur beradigan bir jihat shundan iboratki, bularning hammasi o'sha o'zining ijodi bilan, o'zlari qoldirgan adabiy meros bilan dunyoviy o'shunaqangi e'tiroflarga sazovor bo'lishgan. Firdavsiy ana shu ro'yxatning eng obro'li bir martabasi bilan belgilanadigan o'rinda turadi. Nima uchun? Firdavsiyni nomini bizni zamonimizgacha yetib keltirgan, olib kelgan, saqlab kelgan kuch nimadan iborat? Birinchi navbatda Firdavsiyning odam va olam haqidagi qarashlaridagi o'ziga xosliklar bilan. Ulardagi insoniylikning, haqiqatning, haqning bardavomligi bilan o'zini zamoni uchun haqiqat bo'lgan, muhim bo'lgan, jiddiy bo'lgan o'sha ijtimoiy, ma'naviy muammolarning ilg'anishi hamda bayonida, ifodasida shunaqangi bir yo'l-yo'riqlar tutilganki, uning zamonida bu badiiy haqiqatlar qanchalik e'tirof etilgan bo'lsa, zamonlar o'tib, yillar o'tib, asrlar o'tib, bugungacha ham ana shu haqiqatlar eskirgani yo'q. Buni tagida birinchi navbatda odam va olam munosabati. Insonning yasharishidan, yaratilishidan maqsad va muddao hamda ana shu maqsad muddaoga qaysi darajada uyg'un kelgan odamlar ezgulikka va aksincha bu niyatdan, bu maqsaddan tashqarida qolganlarning o'sha yomonlikka xizmat qilishlari juda shafqatsiz badiiy haqiqat tili bilan ko'rsatib berilganida. Firdavsiy Eronning Tus shahrida dunyoga kelgan. Uning atrofida o'sha paytda nihoyatda zukko, bilimdon, donishmand odamlar ko'p bo'lgan. Ana o'shalarning ta'siri bilan, o'shalarning tarbiyasi bilan Firdavsiyda tarixga, aniq fanlarga, huquqqa, dinu dunyoqarashga daxldor bo'lgan ko'plab bilimlarni egallash ishtiyoqi paydo bo'lgan. Tabiiyki, bularni orasida ayniqsa o'sha bevosita badiiy adabiyotga daxldor bo'lgan og'zaki ijod namunalari ham bor edi. Biz Firdavsiyning o'sha bizgacha yetib kelgan mashhur dunyoviy epopeyasi shohnomani varaqlab turib bunga guvoh bo'lishimiz mumkin. Aytish mumkinki, o'sha odam va olamning yaratilishiga daxldor bo'lgan, ayni paytda muayyan bir joylarning paydo bo'lishiga daxldor bo'lgan miflar, afsonalar, rivoyatlarning izlari nihoyatda ko'p saqlangan. Adib ulardan juda ustalik bilan foydalanganligi uchun ham o'zini asaridagi ana o'sha bugun odamzodning ko'ngliga, qalbiga jiz etib tegadigan narsalarni nihoyatda hassoslik bilan topgan. Shohnoma asari 60 000 baytdan iborat.
ushbu asar bilan Firdavsiyning o'zi bashorat qilganidek, uning nomi abadiyatga muhrlandi. Ko'p oliy qasrlar bulurlar xarob. Urib qoru yomg'ir, shamol u oftob. Vali sherdan bu binoyi jahon uni dars etolmas, shamol u bo'ron. Suxan tuxmin ektim, chekib mehnatim, men o'lmam, asrlar yashaydur otim. Abul Qosim Firdavsiyning Shohnoma asari o'zigacha mavjud bo'lgan juda ko'plab manbalarni, bu yerda nainki adabiy manbalar, nainki tarixiy manbalar, juda ko'p manbalar nazarda tutilyapti. Juda ko'plab manbalarni jamlagan kompilyativ xarakterdagi asar. Shuning uchun biz Shohnomaga faqatgina badiiy asar o'lchovlari bilan, faqatgina poetika nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, biz Shohnoma haqida uncha atroflicha fikr bildira olmaymiz. Shu ma'noda mening tasavvurimda Shohnoma haqida gapirganda 3-ta 4-ta eng muhim masalalarga e'tibor qaratish kerak. Birinchisi bu Shohnoma va din, xususan islom dini. Ikkinchi masala Shohnoma va mif. Uchinchisi Shohnoma va tarix degan narsa bor. To'rtinchisi Shohnoma va millat degan narsa bor. Va oxirgisi oxirgi o'rinda Shohnoma va adabiyot yoki poetik tafakkur deb masalani qo'ysa bo'ladi. Shundagina Shohnomani asoslari, kelib chiqishi, mazmun mohiyati, darajasi keyingi davr adabiyotiga ta'siri va hokazo masalalar haqida shundagina to'liqroq, xolisroq xulosaga ega bo'lish mumkin. Firdavsiyning Shohnoma asari biz uchun nafaqat bir adabiy manba, balki bugungi kunda har kuni murojaat etishga arzigulik bir asar sifatida ham qadrlidir. Shohnomadagi madaniy va ijtimoiy hayot qurilishi va bugungi jamiyatimiz bilan mutanosibligi Firdavsiy nidosining boqiyligi va abadiyligi ramzidir. Uni o'qigan kishi o'zining ma'naviy ehtiyojlariga, hayot haqidagi savollariga javob topa oladi. Albatta, Shohnomaga o'xshagan asarlar bu bir kunda yaratiladigan asar emas. Hozirgacha agar umumiy qamrov nuqtai nazardan oladigan bo'lsangiz, bu 4000 yillik tarixni o'zida mujassamlashtirgan badiiy asar. Ayni paytda bu alohida qismlardan iborat. Ana shu qismlarning o'rtasida yaxlit muntazamlik bor. Birini ikkinchisi taqozo etadigan o'rinlar nihoyatda ko'p va tabiiyki, birinchi boshlangan nuqtaning taraqqiyoti, rivoji keyingi bosqichlarda yuz ko'rsatadi va ularning evrilish jarayonlarining o'zi o'sha badiiy tasvir orqali bizgacha bizni ko'nglimizga juda jiddiy va huzurbaxsh tuyg'ularni beradi. Ixcham qilib aytiladigan bo'lsa, Firdavsiy o'zidagi tug'ma xususiyat iste'dodni kamol topishi uchun qo'lidan kelgan hamma narsani qilgan. Bu dostonlarni agar varaqlaydigan bo'lsangiz, har bitta doston tasviridan boshlab o'shalarni voqealarni rivojigacha, qahramonlarning xatti-harakatlaridan boshlab tabiat tasvirigacha, insoniy tuyg'ulardagi o'sha ko'tarinkilikdan boshlab eng mahzun lahzalargacha bir takrorlanmas tasvir vositasida tasvirlar orqali yetkazib berilganini ko'ramiz. Bu yerda alohida bir narsani aytish kerakki, o'sha yirik asarlar, ayniqsa o'sha epik ko'lamdagi qadimgi asarlarda bevosita hayotiy haqiqatlarga uyg'unlik ustuvor mavqe kasb etadi. Bu yerda ham Firdavsiy Eron va Turon tarixi qobig'ida odamning olamga bo'lgan munosabatini, bu munosabatlardagi chigalliklarni, inson taqdirining nihoyatda rang-barangligi va ba'zan bu taqdirni shafqatsizligi juda ochiq ko'rsatib beriladi. Biz
ایران و تران مناسبتلار حقیده صحیفه‌لردن صحیفه‌لرگه اتکن سره بیده نرسگه بیده اعتبارمزنی کپراغ جلب اتلیتکنگه اوزمز هم حیران قالمز هم حیجانلنمز هم بو تصویرلر ماهیتن الغگندن کهین حضور قلا باشلیمز نمو چون؟ گپ بزنین اجدادلرمز حقیده کتیبت qadim ajdodlarning o'rtasidagi asosiy voqealar ularning uzoq muddatlar davomida asrlar mobaynida aytish mumkinki asrlarning qadimgi qaridan to bugungacha bo'lgan zamonda ular yonma-yon birgalikda yashab kelganliklarini tasvirlanganiga guvoh bo'lamiz. Bu tasvirlarda ba'zan jang manzaralari, ba'zan sokin bir hayot tasvirlanishiga qaramasdan tagida yotgan asosiy narsa nimalardan iborat? Birinchisi, bu yerda har bir odamning o'zi yashab turgan muhit bilan bevosita aloqadorligi. Bundan ham ochiqroq aytadigan bo'lsak, inson va vatanparvarlik tuyg'ularining odamzod uchun o'sha suv, havo qanchalik zarur bo'lsa, ana o'shanchalik zarurligini ta'kidlanganligiga guvoh bo'lamiz. Yerdagi qahramonlarning bosh vazifasi ham shundan iborat. Olimlar Shohnoma asarini 3 qismga bo'ladilar. Birinchi bo'limda eng qadimiy afsonalar qayta ishlanib, nazm ipiga terilgan bo'lsa, ikkinchi bo'limda xalq qahramonlari haqidagi rivoyat va qissalar badiiy talqin qilinadi. Uchinchi bo'limda tarixiy shohlar hayoti tasvirlangan. Shohnoma eng qadimiy davrlardan boshlanib, Sosoniylar shohi Yazdigard 3-chi davrida arablarning Eronga bostirib kirishi bilan yakunlanadi. Bu yerda ko'p yodgorliklarni agar o'sha qadimdan bizgacha yetib kelgan obidalarni ko'radigan bo'lsak, ular juda ixcham shakllardan boshlab, deylikki, o'sha agar doston hajmi agar bo'ladigan bo'lsa, taxminan 10, 15 20 ming misra atrofidagi asarlarni ko'ramiz. Bunday tipdagi asarlar nihoyatdan ko'p. Lekin Shohnomaning butun ko'lami bilan ko'z oldimizga keltiradigan bo'lsak, bu endi bir emas, ko'plab bir necha dostonlarning mujassami o'ziga qamrab olgani. Doston voqealarining tasvirida 1 yil, 10 yil, 100 yil emas, 4000 yillik katta tarix turibdi. Miflar, afsonalar, asotirlar, o'shalardan boshlab tarixiy haqiqatlargacha. Deylik, Iskandar voqeasigacha bu yerda o'z ifodasini topgan. Keyin qolaversa, bundan keyingi biz yarim afsona, yarim haqiqatga ega bo'lgan ko'plab podsholarning nomini ko'ramiz. Va eng oxirgi sal kam o'zining zamonigacha bo'lgan, demak, o'sha 10-chi asrgacha 11-chi asrgacha bo'lgan voqealar aksini topgan deb aytishimiz mumkin. Shohnoma hajmi, mavzu ko'lami, qahramonlarning ko'p va xilma-xilligi jihatidan jahon adabiyotidagi eng katta epik asar. 100 dan ortiq dostonlardan tashkil topgan bu asarda mingdan ziyod katta-kichik personajlar ishtirok etadi. Bitta hodisani alohida ta'kidlash kerak. Urushga tayyorgarlik, urush jarayoni, urushdagi qahramonning holati aks etgan holat manzaralarda biz insonga tushayotgan alohida urg'uni ko'ramiz. Bitta misol sifatida shu Rustamni olaylik. Rustam bir nechta dostonlarning qahramoni sifatida keladi. Rustami doston degan nom bilan mashhur bo'ladi. Rustamning asosiy xususiyati fe'l atvori nimalardan iborat? Birinchisi, u nihoyatda mard, botir, qo'rqmas. Ikkinchidan, u hamma payt adolat tarafdori. Rustam oddiy odamlar bilan birgalikda nafas oladigan inson. Ayni paytda u podsholarning ko'nglini ham topadi. Rustam shu qadar insoniy xislatlarga boy fazilatlar egasiki, hatto adibning o'zi ham
unga nisbatan juda boshqacha bir mehri, muhabbatni ko'rsatadi. Biz bitta baytni shu yerda esga olishimiz o'rinli ko'rinadi. Ki yak nima az umri xud kam kunam, jahon ro pur az nomi Rustam kunam. Ya'ni o'zimni umrimni kamaytirib, qisqartirib bo'lsa ham butun dunyoni Rustam degan nom bilan to'ldiraman. Bu shoirning iftixoriga mos, xos va munosib bo'lgan qahramon edi. Bekorga adib bu nomni aytayotgani yo'q. Bunda iftixor qilayotgani yo'q. She'r bilan bir uchrashuvlari bor uning. O'zi yolg'iz ajralib qoladi sipohilardan. Ana o'sha paytda o'sha she'rlar bilan bo'lgan uchrashuvlar o'zali deylikki, mana jismoniy kuch shu darajada ediki, uni mushtiga o'sha she'r ham chiday olmaydi. Albatta bu yerda mubolag'a bor, bo'rttirish bor. Lekin shunga qaramasdan adibni o'z qahramoniga bo'lgan mehr muhabbati ham bor. Shu uchun uni qahramoni yengilishi, ojiz bo'lishi mumkin emas. Qolaversa bu xalq estetikasi. O'sha folklor estetikasidan yozma adabiyotga o'tgan asosiy qonuniyatlardan bittasi. Shohnoma garchi shohlar kitobi deb atalib, 50 podshohlikdan iborat 4 sulolaning tarixini tadrijiy ravishda yoritgan bo'lsa-da, barcha kurashlar va qahramonliklar xalq ichidan chiqqan bahodirlar tomonidan amalga oshirilgan. Asarda vatan va xalq yo'lida jonini tikkan yuzlab fidoi qahramonlar obrazi yaratilgan. Podshohlar bahonasida xalq, uning tarixi, qadriyatlari, qahramonliklari ulug'langan. Ayni jihatdan shohnoma xalq zakovati va jasoratiga qo'yilgan o'ziga xos nazmiy haykal. Asarda real hayot bilan, real tarix bilan bog'liq juda ko'plar hodisalarning badiiy inkoslari o'zini shu topgan. Deylikki, o'sha mazdakiylar bilan bog'liq bir harakat bo'lgandi. Ana shu harakatni natijasi sifatida bu yerda bir qiziq epizod kirib qolgan. Uni adib shunday tasvirlaydi. O'sha Mazdak endi shu harakatni boshladi. Podsho bilan gaplashib o'tirgan paytda podshoga savol beradiki, bir odamni ilon chaqsa, shu boshqa bir odamda o'sha ilonni zahrini yo'qotish uchun taryok, o'sha zaharni yo'q qiladigan dori bo'lsa-yu uni bermasa, bu odamni nima qilish kerak? Desa podsho javob beradiki, bunday odamni o'ldirish kerak. Yo'q qilish kerak. Bu insonlik xususiyatlariga hech uyg'un kelmaydi. Yaxshi. Yana bir suhbatda aytadiki, bir och odam bo'lsa, yalang'och odam bo'lsa, uni yonida o'ziga to'q, badavlat odam bo'lsa-da, bunga o'sha yeyishiga, non kiyishiga, o'sha bir yopinish sifatida kiyim bermasa, nima qilish kerak? O'ldirish kerak. Endi mazakiylar harakatini asosiy mohiyati ham o'sha jamiyatni, o'sha quyi tabaqasini manfaatini himoya qilib, o'sha hukmdorlarning e'tiborini tortish. Aniqrog'i ijtimoiy tenglikni da'vo qilib chiqqan guruh edi. Shundan keyin Mazdak o'zini odamlarga aytadiki, boylarni uylariga borib, ularni o'sha zaxirasidagi narsalardan bemalol olishlaring mumkin. Ya'ni fatvo beradi ularga. Va bu harakat davom etadi, endi juda xalq ko'tariladi. Keyin podsho Mazdakni chaqiradi. Nima bo'ldi? Keyin Mazdak haligi savollarni aytadi. Shunda sen shunday deb javob beruvding. Ha nima bo'ldi? Hammani qaragin deydi. Xalq och yalang'och. Amaldorlar ularni qonunni so'rayapti. Amaldorlar nima qilish kerak? Jazolash kerakmi? Jazolash kerak. Xalq och, yalang'och. Ayni shu paytning o'zida mana bu yerda noz-ne'matlar to'lib yotibdi. Lekin u juda sanoqli odamlarga tegishli. Nima qilish kerak? Ular berish kerak? Ha. Shu bilan Mazdagni aqliga qoyil qolib, nima bartaraf bo'ladi. Ziddiyatlar.
Mana bu ham Firdavsiyning o'sha insonparvarligini, o'sha oddiy odamlarga nisbatan mehr muhabbatining cheku chegara bilmasligini ko'rsatuvchi real badiiy detallardan, faktlardan bittasi sifatida talqin etilishi mumkin. Keyin yana bitta hodisa bor. Asarda nihoyatda ko'p hayvonot va qushlar olami tasvirlangan. Bahrom bilan bog'liq yana bir marta takrorlanadi. Boshqa epizodlar ham bor. Ana o'sha yerda Bahrom yoki o'sha qahramon haligi hujum qilgan sherni o'ldiradi va keyin navbatdagisini ham o'ldira boshlaydi hammasini. Shunda bir savol beriladi unga. Badiiy adabiyotda shunaqangi bitta detal bor o'zi, unsur. Bizda xotif deyiladigan. Haligi g'ayibdan kelib u munosabat bildiradigan. Bu yerda lekin unaqangi emas-ku, lekin o'sha podshoga aytiladigan nima bo'ladi? Sen bularni hammasini o'ldirib yo'q qilasanmi deydi. O'ldira olmaysan. Dunyo qon bilan to'lib ketadi. Bugun bizlarga ekologiya bilan bog'liq tasavvur va tushunchalarimizda muhim hali qizil kitob haqidagi gaplarimiz bor-ku. Xuddi o'shanga o'xshab, mana bu yerda demak, hayvonot olamini ham huda behuda yo'q qilish bu inson sha'niga munosib hatto harakat emas degan bir aqida turibdi. Firdavsiy demak, o'sha paytdayoq mana bu g'oyalarni o'sha keng xalq ommasiga ham, kitobxonga ham kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha bu kasb bilan shug'ullanadigan mutaxassislarga ham bir ogohlantirish beryapti. Shohnoma asarining asosiy g'oyasi vatanni ulug'lash, xalq qudrati va zakovatini ko'z-ko'z qilish, ularni birgalikka, markazlashgan davlat qurishga chaqirish, vatanparvarlik, mehnatsevarlik va tinchliksevarlikni madh etish, halollik, mardlik, mehnatni tarannum etib, qonli urushlar, jabru zulm, adolatsizlikni qoralashdan iborat. Shohnomadagi Rustam, Suhrob, Siyovush, Bijan, Hojir, Humoy, Manija singari qahramonlar yer yuzida adolat tantanasi uchun kurashadilar. Abulqosim Firdavsiy Shohnoma asarini Turon va Eron xalqlarining milliy iftixori o'sib kelayotgan davrda yaratdi. Ushbu asarni ko'p shoir va adabiyotshunoslar badiiy fikr xazinasi, yangi-yangi badiiy asarlarning vujudga kelishida ummondek tubsiz manba deb hisoblaydilar. Shohnoma haqidagi fikr mulohazalarimizni shu yerda to'xtatamiz. Kelgusi dasturimizda yana ushbu mavzuni davom ettiramiz.